Xo'p, Amirchik oilasi, hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Amirchik Birka. Короче, bolalar, bugun stream qilishni o'rgataman. Diqqat bilan qaranglar. Shunday App Store'ga kirasizlar. Serashga bosasizlar. Bu yerdan Live Now deb yozasizlar, bolalar. Keyin mana shunaqa programma chiqib keladi. iPhone'larga bu. Shunday скачать qilasizlar. Hozir скачать bo'lganini kutib turamiz. Va bolalar, programma ham скачать bo'ldi. Keyin kiramiz. Keyin kiramiz. Далее larni bosamiz. Далее, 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 далее ni bosamiz. Keyin X ni bosamiz. Keyin mana shu yerdan YouTube, Facebook, Twitch, TikTok, X, RMPM bor. Bolalar, shundan YouTube'ni tanlaymiz. Va yana bitta YouTube'ni ustiga bosamiz. Keyin Google'ni anu kirgizasizlar. Продолжить ni bosib, shundan keyin Google'ni kirgizasizlar. Maniki kirdi. Va bu yerda hamma narsam bu. Keyin mana shu pastida turibdi-ku X plus. Shuni bosasizlar. Bosasizlar, ko'ryapsizlar, ha? Shuni bosasizlar. Va bu yerda masalan, obunachilar bilan Wow TDM lobby bosamiz. Masalan-da, bolalar, bu yerda obuna bo'ling. Masalan, ko'ryapsiz, mana shu yerga bosib, o'zinglar xohlagan rasmni qo'ysanglar bo'ladi. Va turishi kerak. Va nachalanuga shuni tegmanglar. Bola, keyin shu yerdan rasm qo'yib, keyin Create Evento degan narsaga bosasizlar. Shaq bosasizlar, o'zi kirib ketadi. Shunday kirib ketadi, ko'ryapsizlar-a? Keyin mana shu yerga bosasizlar. Men удалить qilib skachat qildimmi? Shu Create Stream bo'ladi. Buni ikkinchisiga qo'yasizlar. Va mana shu FPS ni 60 qilasizlar. Bu yerdan mana shu yerdan qaranglar. Buni o'rgatib ketay sizlarga. Agarda mana shunaqa albomni qilasizlar-ku, katta stream bo'ladi. Qaranglar, katta stream bo'ladi, ko'ryapsizlar? Mana shu. Shunga hozir men o'zi stream qilsam, masalan, hozir stream qilaman-ku. Short stream bo'ladi. Ko'ryapsizlar, shunaqa настройка qilinglar. Keyin qaranglar, masalan, skopirovat ссылка qilasizlar. Keyin shunday daleni bosasizlar. Mana shu yerdan получить ball bor. Chap, bo'lar, bo'lar. Получить ball bor. Shu yerdan ballarni получить qilasizlar. Shu mana shu yerdan birinchisidan, ikkinchisidan, uchinchisidan ballar olganman, ko'ryapsizlarmi? Men уже olganman. Mana shu ball menda 178 ko'ryapsizlar, tepada. Shunday chiqib daleni bosasizlar. Streamni boshlash degan joyi bor. Mana daleni bosdinglar, keyin mana shu bor, ko'ryapsizlarmi? Mana. O'rtadagisini bosasizlar, короче. Bola, keyin qaranglar, shunday startni bosasizlar va mana shu yerdan shunday bossanglar, avtomatik stream yoniq bo'ladi. Xo'p. Videoni shu yergacha tomosha qilganlar dushi rahmat. Joninglar sog' bo'lsin. Like bosish esinglardan chiqmasin. Пока.